Фолиевая кислота yoki boshqacha nomi metilfolat. Bu aynan homiladorlar uchun nimaga kerak? Agar bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ramiz. Ko'pchilik homilador ayollar homiladorlik bo'yicha poliklinikasiga учёт ga turmagunicha hech qanday vitaminlarni ichmaydi va qanday vitaminlarni ichishni bilishmaydi. Bu asli to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Keling, bu haqida ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Hozirgi kunda ko'plab tug'ilgan farzandlar ichida nevrologik muammolar juda ham ko'p uchramoqda. Bu nima bilan bog'liq bo'lgan deb o'ylaysiz? Aslida vitaminlarni, aynan фолиевый кислота ni homiladorlik vaqtida emas, homiladorlikdan 3 oy avval ichish kerak. Фолиевый кислота sizda homiladorlik vaqtida homilaning tug'ma nuqsonlarini, aynan nerv sistemasi bilan bog'liq bo'lgan nuqsonlarni oldini olish mumkin. Фолиевый кислота ni man sizlarga o'zini, lekin eng aktiv turi, ya'ni metilfolatni ichishni tavsiya qilaman va homiladorlikni birinchi 3 oyligida juda ham foydasi bor va kerakli vitamin hisoblanadi. Chunki фолиевый кислота nafaqat nuqsonlarni oldini oladi, balkim sizda kamqonlikni oldini olishi mumkin hamda ortiqcha vazn yig'maslikka ham yordam berishi mumkin. Undan tashqari esa nafaqat ayollar, ya'ni homiladorlikni rejalashtirayotgan juftliklar, ya'ni erkaklar ham ichishi kerak. Siz esa фолиевый кислота ni qachon va qancha muddatda ichgansiz va qaysi turini? Albatta, izohlarda yozib qoldiring.